Joriy 2024-yil mobaynida tomorqachilik tarmog'ini rivojlantirish maqsadlarida Farg'ona viloyati bo'yicha suv ta'minoti og'ir bo'lgan 35 ta hududda tik artezian quduqlar kovlab berilishi rejalashtirib olingan. Bunda davlat qaytarilmas qarzlari, subsidiyalar 5,5 milliard so'm miqdorida ajratilishi ham nazarda tutilgan. Yil davomida mazkur aniq reja va dasturlar asosida qishloq joylardagi suv ta'minoti og'ir hududlarda 20 dan ziyod artezian quduqlar foydalanishga topshirildi. Shu o'rinda Furqat tumanida Beshog'a qishlog'i ahlidan prezident administratsiyasiga tushgan murojaat asosida aynan shunday suv inshooti qurib berilganini ta'kidlash o'rinli. Qisqa fursatlarda O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi maxsus jamg'arma mablag'lari hisobidan tik artezian qudug'i qurilib, qishloq faollari, oqsoqollar ishtirokida uning ishga tushirish marosimi ham o'tkazildi. 4 artezian quduq qazilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda mana ushbu artezian quduqlarimiz qazilib, tayyorlanib, aholiga foydalanishga topshirilmoqda. Xususan bugun mana Beshog'a mafiyadagisi to'rtalasi topshirildi. Endi bu aholini tomorqasidan yana ko'proq daromad olishiga erishiladi bu orqali. Ekilgan har qanday giyoh va ziroatga ham obizlol kerak. Vaqtida suv tanqisligidan tomorqachilar ko'p vaziyat chekishdi. Endi yetarli miqdordagi suvimiz tomorqa ariqlarimizda oqadi, deb quvonmoqdalar mahalladoshlar. Endi bundan buyog'iga tomorqalarimizdan unumli foydalanish imkoniyati yaratildi. Xudo xohlasa, mana shu imkoniyatlardan yaxshi foydalanib, oilamiz uchun yaxshi hosillar olishga harakat qilamiz. Loyihalar fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan moliyalashtirilib, viloyatning barcha hududlaridagi suv taqchil hisoblangan aholi o'ramlarida artezian quduqlar ishlay boshladi. Bu prezidentimiz ilgari surgan Sayxunobod tajribasini Furqat tumanining Beshog'a mahallasida ham keng qamrovli tarzda amalga oshirish imkonini beradi albatta. Yil 12 oy mobaynida suvdan foydalanishga imkoniyatimiz bor. Hozirgi kunda bizda Beshog'a mahalla fuqarolar yig'inida 756 ta xo'jalik bor. Shu xo'jaliklarimizdan jami yer maydoniga olganimizda ekin maydonimiz 81 gektaru 60 sotka to'g'ri keladi. Bunda hozir biz bemalol 3 marta hosil olsak bo'ladi. Sayxonobod tajribasini qo'llasak bu yerda bemalol ishlab chiqara olamiz. Chunki bizda hozir bu narsaga imkoniyatimiz yetarli bo'ldi. Prezidentimizning Farg'ona viloyatiga tashrifi chog'ida aynan tomorqa yer maydonlaridan yilda 2-3 marotaba hosil ko'tarish bo'yicha viloyat tajribasini yaratish, uni respublikaga tatbiq qilish g'oyasi ilgari surildi. Bugun bu borada viloyatning barcha hududlarida rejali ishlar tashkil etilgan. Viloyatimizda qariyb 640 mingdan ortiq xonadonlarda 41 ming gektar tomorqa yer maydonlaridan 2-3 martadan hosil olish bo'yicha aniq yo'nalishlar belgilab olingan. Xususan Besharoq tumanida ham mana 40 mingdan ortiq xonadonda salkam 3 ming gektar tomorqa yer maydonlari bor. Bulardan ham har doim hammasidan shu 2-3 martada hosil olish erishish uchun tizimli ishlar tashkil qilinyapti. Xususan Andarxon mafiyada ham Besharoq tumanini har bir tomorqadan samarali foydalanib, qishloq xo'jalik mahsulotlari olib eksportga yo'naltirilyapti. Andarxon mahalla fuqarolar yig'inida qovun mavsumi boshlanmoqda. Qishloqliklar azal-azaldan aynan shu poliz ekinini parvarishlashni urf bilganlar. Hozir ham shunday. Xonadonlarda qovunni qishga saqlash hamda ayni qishli qirovli kunlarda uni ichki va tashqi bozorga yo'naltirish uchun omborlarga jamg'arish boshlangan. Bular haqida mahalla raisi shunday deydi. Biz qishlog'imizda ayniqsa kuz, qish mavsumlari doimiy shamol bo'lmasa ham shaboda esib turadi. Bu degani mana bu qovunxona omborlarimizni havosini hech qanaqangi suniyliksiz tabiiy holatda havosini almashtirib havoni saqlab turishga birinchi omil bo'ladi qovunni saqlanishga. Mahalla oqsoqoli qaydlaganidek qovun yetishtirish hamda uni saralab saqlash, bozorlarga yetkazish qishloqda ham bandlikni ta'minlashga, ham qishloq ahlining daromadlari ortishiga muhim omil bo'lib qolyapti. Mahallamiz ayollari, qizlari xuddi mana bunday qilib to'qib bog'lashdi. Shular bajarishadi, qizlar, ayollar, yoshlar bajarishadi. Bular albatta ancha ish o'rinlar bo'ladi. Mavsum bo'lsa ham juda ancha ish o'rinlar bo'ladi. Juda ko'pchilik ish bilan ta'minlanadi. Toki buni qarovi bor, bozorga chiqarib sotish bor. Endi albatta buni orqasidan daromadi ham qilgan, saqlagan dehqonni o'ziga ham xohlasa qanoatlantiradigan bo'ladi. Biz Andarxonda bo'linadigan to'ylar ham, albatta quriladigan imoratlar,
شو خوشحال احتیاج به آلبوم افتمابیل مکمان بلن هم مسئول شو اکثرت قوانچیلیک درامتن حساب دن بولادن Andarxonliklar ana shunday mirishkor qovunchilar hisoblanishadi va ayni chog'da tomorqadan ko'p marotaba kerak bo'lsa yil aylana hosil olishni ham o'rganmoqdilar mazkur qishloq ahli vakillari. Butun umri davomida qishloqning umumta'lim maktabida ona tili va adabiyoti fanidan dars bergan. Hozirda faxriy pedagog sanalgan Zarifaxon Egamnazarova tomorqasidan bunga isbotlar topamiz. Ustoz murabbiy umr yo'ldoshi, o'g'illari hamda kelinlarini ham tomorqada turli tuman anvoyi gul parvarishlashga o'rgatdi. Hozirda xonadon tomorqasidagi gullar parvarishiga hattoki nabiralar ham qo'shilib ketgan. Gulchilikka bolalikdan qiziqardim. Har xil joylardan har xil gullarni olib kelib, ularni payvand qilib, o'zim ko'kartirib, o'stirib chiroyli manzara yaratardim hovlimda. O'shani rivojlantirish maqsadida pomidor bodringni to'xtatib, gulchilikka ixtisoslashtirdik-da. O'g'ilcha kelinlarimni jalb qildim. 4 nafar o'g'limiz bor, bitta qizimiz bor. Ular ham katta o'g'lim ham parnik qilib olgan, u ham shu sohaga. O'zi ingliz tili o'qituvchisi. Shu bilan birgalikda uni ham 20 sotkacha parniki bor. U bodring, pomidor, bolgarski Yana mana qishga chidamli palma yetishtiradi, zimni palma. Egamnazarovlar xonadonida shunday turfa gullar o'sadiki, Osiyo mamlakatlari, Lotin Amerikasi florasiga oid namunalarni ham topasiz. Masalan, mana bu gulni xonadondagilar osongina qilib, ayol baxti deb nomlab olishgan. Uyimizda, gulzorimizda 100dan ortiq turli mamlakatlardan keltirilgan gullarni turlari bor. Shunga hammamiz qaraymiz. Dehqonchilikni eng yaxshi usullaridan biri shuda endi. Erta bilan turgandan keyin kirib ko'rsangiz, bahringiz ochiladi-da buni. Birinchi qilayotgan ishimiz shunga bir kirib chiqamiz. Erta bilan turganda. Odamga mana bu yozib qaveradi. Charchoqlaringiz chiqib ketadi, shunaqa-da endi. Menga qaradib turadi-da gullar. Shuning uchun ham mehnatdan to'lmaymiz. Tomorqachilikda Farg'ona tajribasini yaratish haqida prezidentimiz taklifi juda o'rinli deb suhbatda davom etadi Zarifaxonaya. Bir marta emas, 3 martagacha hosil olsa bo'ladi. Yerlarga mana ekamiz, mana yerga ekib qo'yganmiz. Bu gullarni olamiz, yana ekamiz. 3 marta, 4 marta ham gul yetishtirib yerdan. Har bir qarichidan unumli foydalanamiz. Bir qarich ham yerni bo'sh qo'ymaymiz. Ana tashqaridagi ozgina yerdan ham juda katta daromad qilamiz. Kamida 5 million, 6 million daromad olishi bir sotix joydan. Harakat qilsa bo'ladi. O'sha o'g'lim ham 4 marta bodring ekib oladi. Bitta nima o'sha parnigini bo'lak-bo'laklarga bo'lib qo'ygan. 4 marta, 5 martagacha ham hosil yetishtirib olyapti. Endi odamlar mehnatkash bo'lsa, hamma narsa bo'ladi. Hamma narsani qilish mumkin. Xonadon yo'qki, uy tokchasida 1-2 tuvak gul turmasa. Shu oddiy hayotiy ehtiyojni qondirish yo'lidagi intilish esa Egamnazarovlar xonadonini gulzorga, ro'zg'orni esa daromadga to'ldirmoqda. O'z navbatida tumandagilar mahallalar ixtisoslashuvidan kelib chiqib, mazkur aholi o'ramlarini bir mahalla bir mahsulot tamoyiliga moslashtirishga intilmoqdalar. Besharada har birta 67 mahalla bo'lsa, o'zini dirayverin talab olingan. Andarxonda asosan qovunchilik. Bu xonadonda gulchilik ekan. 200dan ortiq xonadonda qovunchilik bilan shug'ullanadi Andarxon bufeni o'zida. Gulchilikka ixtisoslashgan bufelarimiz asosan 3 ta. Mahallalarda o'sim nuqtalari tanlab olingan hammasida. Bog'dorchilikka ixtisoslashgan, asosan o'rik yetishtiriladi. Bu yerda polizchilik, mosh yetishtiriladi, eksport qilinadi. Jarayon esa davom etaveradi. Joriy yil viloyat bo'yicha 14 mingdan ziyod aholi tomorqalarida ixcham issiqxonalar qurish va plyonka ostida hosil yetishtirish orqali 1.6 million tonnagacha mahsulot olish rejalashtirib qo'yilgan. Suv ta'minoti og'ir hududlarda esa 35 ta tik quduq kovlanishi belgilab olingan. Shuning barobarida onlayn mahalla elektron platformasining aholi tomorqasi moduliga mahallalarda uyma-uy yurish orqali tomorqa yer egalari tomonidan yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari xonadonda mavjud issiqxonalar hamda tomorqadan samarali foydalanish to'g'risidagi ma'lumotlar kiritib boriladi.